Assalomu alaykum. Mana yurtimizda tinchlik, xotirjam meva sifatida mana inshaalloh ko'p ishlar bo'lib turibdi. Bugungi kunda jumladan mana Angren shahrining markazi bilan bog'laydigan Oblo G'ofurg'ulom mahallasini katta yo'l tushgan, shu yo'lning yonida va bu ishlarda bizga bosh-qosh bo'layotgan, katta yordam berayotgan Angren shahar hokimining ham xizmatlari katta. Bu kishi boshchiligida shu ishlarni oxiriga harakat qilyapmiz. Mana shu Oblo joy masjid tashabbusini amalga oshirilyapti. Albatta bunda homiylarni jalb qilgan holatda ishbilarmon tadbirkorlarni aytib, iltimos qilib shu ishlar amalga oshiryapti. Biz jumladan bu fursatdan foydalanib, aynan shu ishlarda xizmat qilayotgan, yordam qilayotgan, sababchi bo'layotgan ukalarimizni, yordamchilarni, homiylardan Alloh rozi bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Hammamizni mana shunaqa xayrli, savobli Alloh o'zi bardosh aylasin. Chunki yo'lga qilingan ishlarda, xayr saxovat va muruvvatlarda inshaalloh savob ulug'. Qolaversa bu yo'laydan bir kunda tongda va kechki payt mingdan ko'p, balki 10 minglab odamlar o'qishga, ishga, boshqa joylarga o'tishadi. Mana shunday bir o'tuvchilarni yo'lda yuruvchilarni sharoitini yaxshilash, yengillashtirish uchun shu ishlar amalga oshiryapti. Inshaalloh bu ishlarning ajri savobi ulug'. Shuning uchun Alloh taolo hammamizni mana shu boshlagish xayrli qilsin va sog' salomat, chiroyli holatda oxirigacha qilib bitkazib olishimizni Alloh taolo o'zi muvaffaq aylagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.